Dada, bugun bir oilaviy o'tirib ovqatlanamiz. Ana. Bacham, buncha narsani qayerdan olding? Puli qayerdan olding, puli? Ishlab topdim, dada. Qanday? Obu hech yerda ishlamayding-ku sen. Uni tarixi uzun, dada. Undan ko'ra oling, mevalardan yegaylik qani. May. Mana qaraqan. O'g'irladingmi yo'q? Yo'q, qarz olding bittasidan. Dada, xavotir olmang, hammasi yaxshi, hammasi halol. Man XM savdo ilovasi orqali pul topdim. Xohlaysizmi, ham ko'rsatib beraman. Ha, ko'rsatqan? XM bu xalqaro broker. Uni yaxshi o'rganib, puli tez yechib olish mumkin. Undan tashqari salbiy balansda himoya ham bor. Mana, men bu yerda oltin bilan savdo qilishni tanladim. Dollar zaiflashishi mumkin. Oltin esa ishonchli aktiv. Uning zaxiralari chegaralanmagan va vaqt o'tgan sari qadri oshadi. Ha, ko'ryapman. Keyinchi? Man oltinni 2200 dollar narxda sotib oldim. Keyin 2260 dollarga sotdim. Farqni ko'ryapsizmi? Shunday qilib daromad olaman. Mana qara, ish boshlash uchun pulni qayerdan olding? Yo, mani pullarimni oldingmi? Yo'q dada, menga XM 30 dollar bonus berdi. Shundan boshladim, sekin-sekin o'rgandim. Mana, natijani ko'ryapsiz. Молодец, bacham. Sen bilan faxrlanaman. Молодец. Agar siz ham XM ilovasi orqali pul ishlamoqchi bo'lsangiz va yaqinlaringizni xursand qilmoqchi bo'lsangiz, profildagi havola orqali o'ting va XM dan 30 dollar bonusni qo'lga kiriting.